Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Odatdagi kunlardan biri. Shahardan chiqib ketaverishda joylashgan stoyankada odam gavjum. Har kim o'z tashvishi bilan biror yerga shoshgan. Qaysi bir yo'lovchilar, haydovchilar bilan yo'l haqini kelisha olmasdan boshqa mashinaga chopgan. Ayrim haydovchilar esa mashinasini to'ldira olmay, mijoz umidida har tarafga sarson bo'lib turgan palla. Yana kimlardir mijoz kutib pashsha qo'rib o'tiribdi. Ana shunday haydovchilardan birining yoniga yelkasiga biroz kattaroq sumkani osib olgan, ko'rinishidan bu yerliklarga o'xshamaydigan va chehrasida qandaydir tashvish ifodasi shundoqqina sezilib turgan bir kishi yaqinlashdi. Assalomu alaykum. Kechagi maishat biroz cho'zilib ketganidan tongotarda uyiga qaytib, buning ustiga ertalabgacha orom nimaligini bilmagan hamda lunch bo'lsa-da, majburan yo'lga chiqqan azamat keluvchiga boshdan oyoq bir razm solgan kishi bo'ldi-da, qo'llarini istar-istamas unga uzatdi. Va alaykum. Keling aka, xizmat. Kechirasiz. Men bu yerlarda mehmonman. Boshimga bir tashvish chiqib qoldi. Shunga sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Azamat atrofda shuncha mashina qurib ketgandek, mening oldimga kelganini qaradi-ya, ko'nglidan kechirdi. Va ensasi qotganini yashirib o'tirmay, "Xo'sh, nima ekan?" deb so'radi. Haligi odam esa gaplari haydovchiga yoqmayotganligini aniq-tiniq bilib turgan bo'lsa-da, chiqmagan jondan bir umid deganlaridek dardini bayon etishga kirishdi. Bu yerga 1000 kilometrlik yo'lni bosib kelgandik. Akam bir necha oydan beri og'ir xastalikdan dard chekar edi. Bolalari yosh, hali aqli ham kirmagan. Hamma og'irligi menga. Ota-onamiz esa yoshligimizda o'lib ketgan. Bir-birimizdan boshqa hech kim yo'q. O'z shahrimizda ko'rsatmagan tabib bu doktorimiz qolmadi. Qarindosh urug'lardan biri sizning shahringizda shu kasallikni davolay oladigan yaxshi doktorlar bor degandi. Shunga akamni bir o'zim bo'lsa-da, bundan bir oycha oldin olib kelgandim. Afsuski, kasallik vaqtini anchagina o'tkazib yuborgan ekanman. Kelganimizdan beri biroz yaxshi bo'lib qolganlarga qaramay, kuni kecha to'satdan akam vafot etib qoldi. Juda ham mushkul ahvolda qoldim. Qarindosh urug'lardan birortasini bu yerga chaqiray desam, yo'l ancha olis. Buning ustiga olib kelgan pullarimning hammasini akamni davolatish uchun dori-darmonga ishlatib yuboribman. Endi hatto uni qaytarib olib ketishga ham yetadigan pulim qolmadi. Shunga agar siz bilan kelisha olsak, manzilga yetganimizdan so'ng yo'l haqini ikki baravar qilib to'lardim. Nima deysiz? Azamat avvaliga uning gaplarini e'tiborsiz turib eshitgan bo'lsa-da, birdan biroz sergak tortib, o'zini insofga chaqirdi. Musofir odamning mushkulini yengillatish ham bir savob. Qolaversa, bu yog'iga ikki barobar qilib to'layman deyapti. Shularni xayolidan o'tkazar ekan, qarshisidan o'ziga umid bilan tikilib turgan odamga yana bir bor sinovchan razm soldi. Ko'rinishidan bu holga o'zidan o'zi tushib qoladigan odamga o'xshamas. Yuzida jiddiylik, qisqasi tak-tugi ham baquvvatdek ko'rindi. "Xo'sh, aka," dedi u salmoqlanib. "Birinchidan, sizning shahringizga bu yerdan to'g'ri boradigan biror kirakash mashinani topishingiz juda mushkul. Ikkinchidan, borib kelishning o'zi 2 kunlik vaqtni oladi. Ha, men bularni yaxshi bilaman. Shuning uchun ham 2 baravar haq to'layman deyapman. Faqatgina shahrimizga yetib olsak bo'lgani. Agar dardimiz bo'lmaganida sizni loyiq mehmon ham qilib, sovg'a salomimizni ham quyuq qiladigan odamlardanmiz. Bizga shunaqa tarbiya berishgan. Endi nima deysiz? Qazoga chora yo'q ekan. Qolaversa, mashinasiga o'likni ortishga rozi bo'la oladigan birorta mart haydovchini topishning ham o'zi bo'lmaydi. Men bunaqa narsalarni juda yaxshi tushunaman. O'zimning ham mashinam bor. Albatta u yoqda. Bu yoqqa shoshma-shosharlik bilan kelganmiz. Mashinamni uzoq yo'lga tayyorlamaganim uchun ham kira qilib kelavergandik. Endi nachora. Bu gaplardan so'ng Azamat yana biroz mulohaza qilgan bo'ldi-da, roziligini bildirdi. Ular yo'l haqini kelishdilar. Aslida bu odam beraman degan pulga
ikki marta o'sha shaharga borib, yana qaytib kelish mumkin edi. Lekin Azamatning ham nafsi yana biroz hakalak otdi va buni 4 marta borib qaytib kelishga yetadigan qilib, kelishuvni mahkam qildilar. Xullas, ikki tomon ham bir-birlaridan mamnun bo'lib mashinaga o'tirdi. O'tirgach, kechirasiz, men birov uyga kirib, bolalarimga qayerga ketayotganim va 1-2 kun uyda bo'lmasligimni aytib chiqishim kerak, dedi Azamat. Ha, albatta, bemalol. Yo'l-yo'lakay uyga qarab borarkan, bu yog'likkina mijozning yana bir dardi chiqib qoldi. Avvaliga Azamat qo'l siltagancha uni mashinaga mindirgan joyiga qaytarib olib borib tashlamoqchi ham bo'ldi-yu, yana bir narsalarni xomchot qilib bu fikridan qaytdi. Xullas, mehribon uka akasining o'lganiga qaramasdan shuncha kundan beri unga jon jahdini koyitib qaragan doktorlarni ham rozi qilib ketmoqchiligini aytdi. Shunga uyga borib, yana qaytib kelgandan ko'ra agar Azamat falon pulni shu yerning o'zida topib bera olsa, unga bu pulni ham oshig'i bilan qaytarishini qo'shib qo'ydi. Chunki boshida doktor bilan kelishilgan ekan u, endi o'sha miqdorning yarmini berib ketay deyapti insof yuzasidan. Har holda akasining joni omon qolishi uchun shunchalik xizmatlarini ayashmadi. Buni unuta olmaydiganlar toifasidan ekan u. So'ralgan pul anchagina salmoqli edi. Ammo uning orqasidan keladigan foydasi ham shunga yarashadi. Axir oshig'i bilan qaytaraman deyapti-ku. Qolaversa, bu uning o'ziga nisbatan minnatdorchiligini bildirishini ham qistirib o'tgan yog'likkina yo'lovchisining yuziga qaramay kulimsirab qo'ydi. Xullas, pulni topish kerak. Azamat uyiga yetib borgach, mashinani qoldirib yarim soat yo'q bo'lib ketdi. So'ng uzoq yo'lga tayyorgarlik ko'rgandek, safar xaltasiga o'xshash bir narsa olib chiqib, mashina yukxonasiga ortdi va salonga gazeta qog'oziga o'roqlik pulni qo'ydi. Orqasidan uni kuzatish uchun chiqqan xotini va bolalari bilan xushhol xayrlasharkan, kelgunicha ehtiyot bo'lib o'tirishlarini tayinladi. Nihoyat, mashina joyidan qo'zg'aldi. "Ey rahmat ey aka, endi kasalxonagami?" deb so'radi yo'lovchi yasama xorg'in bir tovushda. "Yo'q," dedi Azamat. "Siz so'raganchalik pul uyda yo'q ekan. Hozir yana bir joyga kirib chiqamiz. Men so'rab qo'ydim, topiladi. Xavotir olmang. Sizga mingdan ming rahmat. Alloh bolalaringizning umrini ziyoda qilsin. Menga qilgan bu yaxshiligingiz Xudodan qaytsin ilohim," deb uzundan uzoq duo qilgan yo'lovchining negadir miyig'ida kulib qo'yganini Azamat payqamadi. Yana bir joyga kirib chiqdilar. Qo'lida bir boylam pul bilan chiqqan Azamat salondagi gazetaga o'ralgan pulni ham qo'shib yo'lovchining qo'liga tutqazdi. "Mana aka, sizning bu mushkulingiz ham oson bitdi. Xudo degan odam ekansiz. Endi kasalxonaga borsak bo'ladi." Kasalxonaga yetib keldilar. Mashinani ichkarigacha haydab kirgan Azamat "Kirib chiqa qoling" degandek mijoziga qaradi. U ham "Men hozir" deb pulni qo'ltiqlaganicha tushib ketdi. Kasalxonaning hovlisi-yu tashqarisi juda gavjum. Kimdir bu yerda yotgan yaqinlaridan bir xabar olishga kelgan bo'lsa, yana kimdir o'z dardi bilan ovora. Xullas, har doimgidek kechalari sal sokin, kunduzlari esa besaranjon bir maskan. Oradan bir soatcha vaqt o'tdi. Azamat taraddudlanib soatiga qarab-qarab qo'yardi. Ishqilib, uzoq yo'lga ertaroq chiqqanimiz ma'qul edi-da. Nega buncha kechikdi ekan? Bitta o'likni ham bir soatda ham qaytarib berishmaydimi? U zerikib mashinadan tushdi va eshik yoniga qistirilgan lattani olib, mashinaning uyoq-buyoqlarini arta boshladi. Bu ish ham nari borsa 10 daqiqa davom etganidan so'ng Azamatning ko'ngli negadir g'ash bo'lib, yana mashinaga qaytib o'tirdi. "Kecha o'zi ham molday ichibmizda. Endi kun bo'yi ahvolim shu" degan o'ylarni xayolidan kechirarkan, qo'l soatiga yana bir bor qarab qo'yib, boshini orqaga tashladi. Vo ajab, oradan 2 soat o'tdi hamki, bu yog'liqqina mijozdan darak bo'lmadi. Aksiga olib ismini ham so'ramabdi ya. Yonida qo'l telefoni bo'lsa, lavoqal shuning raqamini olib qolmaydimi? Vaqt 3 soatga yaqinlashganida
birdan azamatning lanj va karaq bo'lib turgan miyasiga bir fikr zarb bilan urildi-yu, shosha-pisha mashinadan tushdi. Mashina eshigiga kalit solishni ham unutib, kasalxona binosiga qarab yugurdi. Afsuslar bo'lsin. Endi uning barcha sa'yi harakatlari zoya edi. Kasalxonaning ku kirmagan eshigi qolmadi hisob. Na anavi mijoz aytgan shahardan kelgan bemorni biror tirik zot biladi, na u aytgan o'likni. Bu yerga o'sha shahardan hech qanday bemor kelib davolanmagan deyshdi. Dodini kimga aytishni bilmay, ich kuyib, kasalxona hovlisida tentirab yurgan azamatning bu ahvolini bilgan kuldi. Bilmagan tushunmasdan labini jirib qo'ya qoldi.